Bu video retseptdan keyin nafaqat sizni, oila a'zolaringizni ham oshqozoniga premyera bo'ladi yoki cho'ntagingizga daromad olib kelishiga ishonaman. Avvaliga ishimizni un bilan margarinni крошка qilib olishdan boshlaymiz. Torto brendining разрыхлитель va vanilindan foydalanamiz. Barcha pazandalarni tanlovi bo'lgan Purmitkining сливка sidan qo'shib, ustidan ikkita tuxumni chaqib, o'rtacha yumshoqlikda xamir qorib, 3 zuvalaga bo'lamiz. Холодильник ka tindirishga yuboramiz. Tingan xamirlarimizni birin-ketinlikda o'rtacha yupqalikda yoyamiz. Xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib bo'laklarga bo'lib, o'rtasiga начинка sifatida варёный молоко dan solamiz. Ikki chekkasini yaxshilab berkitib, рогалик shaklida o'raymiz. Пергамент solingan listga soldatdek terib, duxovka bag'riga baland gradusda pishirib olishga jo'natamiz. Man ozgina молоко tanlashda adashib, yarim shirinligimni ichidan молоко lar chiqib ketdi. Bu holatda chalg'imaymiz, siz eng sifatli молоко tanlashingizni tavsiya qilaman. Sovigan рогалик larimizni avval сгущённый молоко ga, keyin kokos qirindisiga botirib, dasturxonga tortamiz. Bu juda ham mazali shirinlik bo'ladi. Yaqinlaringizdan maqtov eshitib yoki daromadga kirganingizda mani duo qilib qo'yishni unutmang. Albatta tayyorlab ko'ring. Yoqimli ishtaha.